assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari demak bugungi mavzuimiz o'ninchi sinf darsligidan organik olam evolyutsiyasining asosiy yo'nalishlari demak organik olamda evolyutsiya jarayoni amalga oshar ekan demak nima sababdan oddiydan murakkabga tomon organizmlarning rivojlanishi bir xilda kechmaydi demak daryon o'z fikrini bildirib o'tadi muhit sharoitiga tinmasdan moslashgan organizmlar demak saqlanib ko'proq moslashib boradi o'sha organizmlarning umumi moslanishligi umumiy bo'lishligi mumkin yoki xususiy bo'lishligi mumkin demak umumiy moslanish hayot uchun nihoyatda zarur bo'lgan organlar sistemasining takomillashuvi bilan bog'liq bo'ladi agar muhit sharoitining o'zgarishi bilan bir turga mansub individlar soni ortib borsa ular qilgan areal kengayib borsa tur zaminida yangi populyatsiyalar kenja turlar turlar va boshqa taksonlar hosil bo'lsa bu jarayon biologik yuksalish ya'ni progress deb ataladi demak progresda de, areal kengayadi turlar soni ko'payadi seversif va shimolgzeylar biologik progresning asosiy yo'nalishlari sifatida aramorfoz, ya'ni arogenez idiadaptatsiya alogenez va umumiy degeratsiya ya'ni katagenez asosida bo'lishini aniqlandiadi demak arogenez bu inoncha aero yuksalish genezis rivojlanish marfa fiziologik yuksalish ya'ni progress aramorfoz deyiladi de. boshqacha o'n birinchi sinfda bu arogenez sifatida keltirilgan demak bu aramorfoz ikkalasi bir narsa yirik sistematik birliklar turkum sinf t bo'lim kabi sistematik birliklarning paydo bo'lishligixosh bunga misol qilib yirik o'zgarishlarni yirik aramorfozlar fotosintez jarayonining hosil bo'lishligi ko'p ujayralilarning paydo bo'lishligi ya'ni organizm bir hujayradan iborat edi keyin ko'p hujayrali bo'lishligi jinsiy ko'payishga o'tishligi Demek, spora bilan ko'payishdan urug' bilan ko'payishga o'tishi nerv qon aylanish hazm qilish nafas olish sistemalarining murakkablashuvi demak bular barchasi aromorfoz yo'nalishdagi o'zgarishlar hisoblanadi demak ikkinchisi allogenez inonchi alloh o'zgacha boshqa genez rivojlanishi ya'ni adaptatsiya muhit sharoitiga moslanish ya'ni ekologik differensiatsiya xususiy moslanish yoki juziy moslanish bo'ladi hayvonlarni o'sha da ikkinchi işte darajali organlar deymizmi yoki muhit sharoitiga moslanishligini ta'minlab beradi himoya rangi mimikriya holatlari misol bo'ladi o'simliklarda shamol bilan changlanish tarqalish yoki i hayvonlar bilan changlanishi tarqalishlari bu ideadaptatsiya yo'nalishiga misol bo'ladi yoki yokiasholar turkumiga mansub organizmlarni quruqlikdagi formalari bor yoki suvda ham quruqda yashovchi formalar bor masalan quruqlikda yashovchi formalarga sakrovchi tipratikan va yerqazarlar misol bo'ladi suvda va quruqda yashovchi formalarga esa demak kutora qunduzsumon yerqazar krot oltinan krot va vixollar misol bo'ladi keyin yana suyakli baliqlarning har xil vakillarida o'sha suzgichlarning tuzilishi tana shakni har xil bo'lishi ham ieadaptatsiyaga misol bo'ladi uchinchisi demak katagenez yoki umumiy degeneratsiya tuban tomon harakat genez rivojlanish organizm uzilihini umumiy soddalashuviga umumiy degeneratsiya deyiladi bu ko'proq o'sha o'troq va parazit yashovchi organizmlarda kuzatiladi masalan assidiya voyaga yetganda o'troq yashaydi bu o'sha lichinkasi keng tarqalib uni uzoq masofa arealni kengayishiga sabab bo'ladi va o'sha lichinkasida hordala xos belgilar nerv sistemasi muskullari yaxshi rivojlangan bo'ladi keyinchalik ular qisqarib ketadi metro yashashga o'tadi ikki pallali esa harakat sekinlashishi hisobiga ularda bosh yo'qolib ketgan tasmasmon chalchanlar o'zidan juda ko'p nasl qoldiradi buni o'rniga esa ular hazm qilish sistemasini yo'qotib yuborgan parazit o'simliklarda ham xuddi shunday demak ularda ildiz va barg bo'lmaydi buni o'rniga demak o'sha so'yrg'ichlari kuchli rivojlangan bo'ladi ya'ni o'sha boshqa organizmlardan o'simliklardan ozuqani qabul qilib olish xususiyati yoki urug'lari o'i ayvonlarning ichagida azm bo'lmaydi va o'zidan juda ko'p nasl qoldiradi hozirgi vaqtda yashayotgan asharotlar suyakli baliqlar kemiruvchilarning ko'pgina guruhlari gulli o'simliklar biologik yuksalish ya'ni progress holatda bo'ladi yani demak biz yuqorida uchta holatni ko'rib o'tdik aramorfoz idi adaptatsiya va umumiy degratsiya bu uchalasi ham <laughs> organizmlarning progressiga ya'ni o'sha turning keng tarqalishiga sababchi bo'ladi umumiy degeneratsiyada ham agar organlar soddalashuvga o'tgan bo'lsa ham baribir ular biologik progressga yo'liqqan bo'ladi chunki qaysidir organlar qisqargan bo'lsa ham baribir turlar soni ko'payishga xizmat qilmoqda biologik progress jarayoniga teskari bo'lgan biologik regress holati uchraydi bu demak progressga teskarisi mulit sharoitida organizmlar yetarlicha moslashlg o'lmaganliklari sababli ularning avloddan avlodga o'tgan sari individlar soni kamayadi da. tarqalgan real torayadi populyatsiya turlar soni qisqaradi demak o'simliklardan ginkolar oilasi su temizuvchilardan asharotxo'lar turkmakirc faqat ikki turdan iborat ialodi biologik regress holatdadir demak evousiyanin turli yo'nalishlari orasidagi bog'lanishlar demak ushbu chizmaga e'tibor beradigan bo'lsak demak yuqoriga ko'tarilish bu üst, üst, yani, yuqori sistematik birlikka ko'tarilmoqda bu aramarfoz ikkinchi holatda ham xuddi shunday odatdagidan yuqoriga ko'tarilmoqda bu aramorfoz endi aramorfoz bo'lgandan keyin shu bo'lgan aramorfozni muhitga moslashtirish bu idea adaptatsiyaning vazifasi hisoblanadi ya'ni organizm bitta yuqori sai birlikka ko'tarildi endi o'shani muhitga moslashtirish ide adaptatsiya bo'ladi yoki mana murakkabdan qaytib oddiyga o'tish ya'ni pastga tushmoqda bu umumiy degeratsiyaemak umumiy degeneratsiya umumi ham i adaptatsiya yordamida mustahkamlab ketiladi demak uchchalasi ham biologik progressga sabab bo'ladigan omillar ekan mana evolutsion progressning turli yo'nalishlari aramorfoz ideadaptatsiya umumiy degratsiya demak ba'zida to'rtinchisi ham qo'shiladi bularga simbiogenez ham qo'shiladi chunki simbiogenez ham evolyutsiyani progress yo'nalishiga misol qilib olsak bo'ladi chunki noqulay bir sharoitda masalan lishaynikni oladigan bo'lsak zamburovo svetlarning birgalikda yashashligi ya'ni u yerda masalan noqulay sharoitda svet alohida zambur alohida yashay olmaydi lekin ikkalasi birgalikda sim holatida simbio holatida лиша sifatida yashab ketishligi mumkin demak bu hame o'sha turni saqlanib qolishiga kengayishiga sabab bo'ladi shuning uchun ba'zi s ham kiritiladi demak yerda yotning paydo bo'lishi haqidagi nazariyalar hayotning paydo bo'lishi to'g'risidagi nazariyalar demak uz hayot o'z o'zidan paydo bo'lishi haqida tushunchalar qadimgi xitoy vavilon va misrda keng tarqalgan demak aristotel ham ushbu fikrni qo'llab quvvatlagan demak hayot o'z uz o'zidan anorganik tabiatdan hozirgi kunda ham paydo bo'ladi degan fikrda bo'lingan demak buni redi o'z tajribasida hayot o'z o'zidan paydo bo'lmasligini ya'ni bu fikr xato ekanligini isbotlab beradi demak oddiygina tajribada o'sha idishlarga go'sht parchalarini solib ularni bittasini og'zini ochib qo'yadi bittasini yopib qo'yadi shunda ochiq bo'lganlarida lichinkalar ya'ni pashsha lichinkalari ko'payishi natijasida qurtlar hosil bo'ladi yopig'ida esa hosil bo'lmaydi demak bunda olimlar o'z e'tirozini bildiradi ya'ni ui og'zi yopiq ya'ni kislorod o'tmaganligi uchun lichinkalar paydo bo'lmadi deb keyingi tajribada de, redi ustini doka bilan yopib qo'yadi va bittasini ochiq qoldiradi demak doka bilan yopilganda o'z o'zidan pashshalar ichkariga o't olmaydi va lichinkasini qo'yaolmaydi ochig'ida esa unda pashsha lichinkalari rivojlanadi shu oddiy tajriba orqali hayot o'z o'zidan paydo bo'lmasligini demak u isbotlab beradi keyinchalik paster o'z tajribasini o'tkazadi paster demak shu ozuqani qaynatib shu og'zini ochib qo'ygan vaqtda unda bir qancha bakteriyalar ko'payishi natijasida ozuqa buzilib qoladi ya'ni aynib qoladi e, keyingi tajribasida esa u kolbadagi shu ozuqani suyuqlikni qizdiradi va unga bakteriya spo'llar tushib qolmasligi uchun essimon shisha naycha o'rnatib uni ham qizdirib ya'ni o'sha naychada bakteriyalar demak o't olmaydi ichkariga toza suyuqlikka va natijada suyuqlik toza holatda saqlanadi yani buni oqibatida o'sha hayot o'z o'zidan paydo bo'lmasligini demak paster ham isbotlab beradi bun naijasa pasterni ishlaridan so'ng pasterizatsiya ishlari amalga oshiriladi ya'ni har xil axishaoda mahsulotlarni konservalash ishlari amalga oshiriladi demak shu bilan paster va redi hayotning o'z uz o'zidan paydo bo'lmasligini yani mana shu ikkita tajriba orqali isbotlab berishgan hayotning har xil shakllarini hozirgi zamonda o'z uz o'zidan paydo bo'la olmasligini redi va paster tadqiqotlarida uzud kesil tasdiqlandi demak keyingi nazariya panspermiya nazariyasiga ko'ra hayot mangu mavjud u bir sayyoradan ikkinchi sayyoraga ko'chib yuradi shved fizika olimi arenus rus olimi vernandskiy amerika biofiziki va genetiki demak kriklar bu fikrni qo'llab quvvatlashgan demak hayot ma'lum bir sayyorada mavjud doimiy u bitta sayyoradan ikkinchi ko'chib o'tadi demak bizar ham yerda ma'lum bir meteoritlar yoki boshqa ta'sirlar natijasida hayot kelib qolgan degan fikrda bo'lganlar bu panspermiya nazariyasi hisoblanadi hayotning evolyutsiyasi biokimyoi valsi yigirmanchi asrning yigirmanchi o'ttizinchi yillarida shakllana boshlandi demak darvin o'z fikrini bildirib o'tiradi hozirgi kunda qaytadan biokimyovali bo'lishi mumkin emas sababi getratroflari bor gidroatroflar hosil bo'layotgan o'sha şey, yangi hayot uchqunlarini ya'ni yangi organizmlarni gedratroflar darhol parchalab tashlaydi xo'sh keyin ikkinchi omil bu kislorod borligi kislorod bor bo'lganligi uchun ham tabiatda demak yangi hosil bo'layotgan moddalar kislorod ta'sirida parchalanadi bikim nazariyasi buni oparing va holdeinlar demak o'rgangan <laughs> hisoblanadi yer bundan taxminan to'rt yarim besh milliard yil oldin paydo bo'lgan demak harorat to'rt ming sakkiz ming gradusda bo'lgan va asta sekin sovish jarayoni sovgandan so'ng og'ir elementlar sayyoramizning markaziga yengillari esa chekka qismga ya'ni perfer qismiga tarqala boshlagan yerda eng qadimgi oddiy tirik organizmlar taxminan uch yarim milliard yil avval paydo bo'lgan deb taxmin qilinadi hayot avval kimyoviy evolyutsiya ki keyin esa biologik evolyutsiyaning mahsulotidir demak kimyoviy evolyutsiya bunda o'sha tabiatda mavjud bo'lgan gazlar su xo'sh suv bug'lari bo'lgan bu ko'rinishda karbonat angidrid metan vodorod sulfid ammiak va vodorodlar bo'lgan demak ushbu gazlarga tashmid ta'siri ya'ni quyoshdan keladigan rentgen nurlari ta'siri yoki o'sha chaqmoqdan keladigan elektr toki elektr natijasida elektr zaryadlari hisobiga demak bularda ma'lum bir reaksiyalar amalga oshadi bu reaksiyalar bo'lishi natijasida demak oddiy organik moddalar uglevod aminokislota azotli asoslar organik kislota ya'ni o'sha sirka chumoli kislotalari hosil bo'ladi deb faraz qilinadi demak keyingisi demak suv kondensatsiyaga uchragan ya'ni o'sha bu holatdan demak suyuq holatga o'tgan va juda ko'p yomg'irlar yog'ishiga sabab bo'lgan va yer yuzida tinmay yomg'ir yog'ishi natijasida yer yuzasi suv bilan qoplanadi va bu suvda yuqorida o'sha aytib o'tgan gazlar va hosil bo'lgan oddiy organik moddalar erishni boshlagan va bu erish natijasida ular asta sekin demak bir biri bilan qo'shilib oddiy organik moddalardan polimerlar ya'ni murakkab moddalar asta sekin hosil bo'lishni boshlagan deb demak taxmin qilinadi demak bularni birinchi bo'lib sha oparin shogirdlari bilan o'rganib chiqqan va milliy ramo'z tajribasiga kgan u yer sharoitining modelini demak o'sha sharoit modelini yaratadi u tajribada qizdirilgan metan ammiak vodorod va ba, suv suvularga elektr uchquni ta'sir etib asparagin glitsin glutamin kabi mikstrlarni sun'iy sintezlab oladi ya'ni sun'iy ravishda bu sintezlandi tabiatda ham shunday bo'lishi mumkin degan fikrda kelinadi demak bu sistemada gazlar ya'ni ishlatilgan gazlar birlamchi atmosferani yuqoridagi mana bu demak atmosferani va elektr uchquni esa ya'ni ta'sir ettirilgan sun'iy elektr uchquni esa bu chaqmoqni imitatsiyalaydi ya'ni chaqmoq o'rinda bo'ladi keyinchalik ora vodorod yanid ammiak va suvni qizdirib adeninni sintezlaydi yani metan ammiak suv aralashmasidan ionlashtiruvchi nurlar ta'sirida riboza va dizoksiribozalar ham keyinchalik sintezlanadi foks s aralashmasini qizdirib proteinoidlar, ya'ni oqsilsimon moddalarni yani sintezlaydi keyingi tajribalarda esa nukleotidlar polimerlar ham sintezlanadi fikriga ko'ra oqsil molekulalari kolloid birikmalari ya'ni <laughs> <laughs> konservatlarni hosil qiladi lotincha kondservat quyuqqa quyuqmi degan ma'nolani anglatadi koservatlarda keyinchalik o'sish xususiyati boshlangan va membrana bilan o'ralgan membrana bilan o'ralgandan so'ng ularda bo'lina boshlagan bunday koservatlar keyinchalik protobiontlar yoki birlamchi hujayralar deb ataladi demak lekin hali bularni işte, shtriklik deb aytib bo'lmaydi keyinchalik ularda matritsali sintez jarayoni paydo bo'ladi demak mana shu matritsali sintez jarayoni paydo bo'lishi bilan kimiyo vsiy o'z o'rnini biologik evoltsiyaga bo'shtib bergan demak o'sha axborot ah asosida oqsil sintezlanishligi bu matritsali sintez demak mana shu jarayondan so'ng keyingi evoltsiya yuvalise, biologiya evoltsiya ko'rinishida yuvaliseye... işte, amalga oshadi hayotning rivojlanishi endi biologiya evoltsiya yo'li bilan davom etadi dastlabki tirik organizmlar protobiontlar ya'ni bu protobiontlar birlamchi hujayralar ular oziqlanish tartibi gidroatrof bo'lgan atmosferada ekstlorod bo'lmaganligi uchun anarob nima qilgan nafas olgan xo'sh keyinchalik esa avtotrof organizmlar paydo bo'lishi yidik demak bu juda ko'p o'zgarishlarga sabab bo'ladi chunki avtotroflar o'zi uchun organik moddani o'zi yaratadi natijada gedroatroflar o'rtasidagi o'sha ozuqa uchun raqobat ancha susayadi chunki qanchadir organizmlar o'zi organik modda oi hu fotosintez xususiyatig ega birlamchi ko'kaish svetlari bo'ladi ular eng yirik aramorfoz bu fotosintez xususiyati bo'lgandan so'ng demak atmosfera kislorod bo'yiydi demak endi qaysidir organizmlarda demak kislorod bilan ya'ni aerob nafas olishga o'tish boshlanadi va bu kislorod demak ozon ekranini hosil qiladi bu esa tirik organizmlar quruqlikda kengroq tarqalishiga imkoniyat yaratadi dastlabki organizmlar prokaroid bo'lgan atmosferada kislorodning miqdori ko'paya boshlagandan keyin eukariot organizmlar payda bo'lgan hisoblanadi.